Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda qaysi sportchilarga o'qishga kirishda ijodiy imtihonda maksimal ball ko'rinishidagi imtiyoz berilishi tasdiqlanganligi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga ko'ra O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti hamda uning filiallarida 2023-2024 o'quv yilidan quyidagilar kasbiy, ya'ni ijodiy kirish imtihonlarini topshirishdan ozod qilinadi va ularga maksimal ball beriladi. Birinchisi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi faxriy unvoniga ega sportchilar. Ikkinchisi, xalqaro toifadagi O'zbekiston sport ustasi yoki xalqaro grossmeyster sport unvoniga ega sportchilar. Uchinchisi, O'zbekiston sport ustasi yoki O'zbekiston grossmeysteri sport unvoniga ega sportchilar. Va to'rtinchisi, Olimpiya va Paralimpiya, Osiyo va Paraosiyo o'yinlari dasturiga kiritilgan sport turlari bo'yicha respublika chempionatlarida oxirgi 1 yilda g'olib bo'lgan sportchilar. Eslatib o'tamiz, amaldagi qonunchilikka ko'ra kattalar va yoshlar o'rtasida Olimpiya va Paralimpiya o'yinlari dasturiga kiritilgan sportning Olimpiya va Paralimpiya turlari bo'yicha Olimpiya va Paralimpiya, Osiyo va Paraosiyo o'yinlari oxirgi 4 yilda Jahon va Osiyo chempionatlarida oxirgi 1 yilda g'olib va sovrindorlar, ya'ni 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rin sohiblari bo'lgan umumiy o'rta ta'lim maktablari, o'rta maxsus professional ta'lim muassasalarining bitiruvchilari, oliy ta'lim muassasalarining jismoniy tarbiya va sport sohasidagi ta'lim yo'nalishlariga qo'shimcha davlat granti asosida kunduzgi, sirtqi, kechki ta'lim shakllariga imtihon sinovlarisiz qabul qilinadi. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.